Xitoyning kasbiy tarbiyalash markazlari nomi ostida qurilgan jazo lagerlarini fosh qilish uchun Sharqi Turkistonga borgan BBC'nin muxbiri Xitoy doiralarining nazoratidan qutulib, ba'zi joylarni yolg'iz ziyorat qilganligini bildirdi. BBC'nin muxbiri Jon Sadurits Sharqi Turkistonga berishdan burun Turkiya va Qozog'istonda bir turkum kishilar bilan ko'rishib, ularning jazo lagerlarida tutilgan yaqinlarining rasmi adresini olgan. Jon Sadurits'ning Sharqi Turkistonda ibbog'an tadqiqoti natijasida oilalardan ayrılgan balalarning Xitoy hukumatining Uyg'urlarga qarshi ishlatayotgan lager siyosatining qurbonlarga aylanganligi isbotlandi. Xitoy amaldorlarining Sharqi Turkistondagi jazo lagerlarini kasbiy tarbiyalash markazlari deb atab kelayotganligiga qaramay, BBC'ning muxbiri ziyorat qilgan uylarda uzun muddatgacha hech kimning yashamaganligi isbotlandi. Hong Kong yerlik hukumatining jinoyatchilarni Xitoyga qaytarib berish to'xtamini majlisga qabul qildirishga uringanligi va buningga qarshi o'tkazilayotgan namoyishlar 1997-yil Beijing va London orasida imzolangan Xitoy-Angliya o'rta qarornomasiga diqqatlarni tortdi. 1842-yil ikki davlat orasida yuz bergan Apyon urushi natijasida Angliya Xitoy imperatorligini yengib, Hong Kongni tortib olgan. Bir mazgil o'tgandan keyin 1898-yil London hukumatı Hong Kongni 99 yilga ijaraga oladi. Hong Kongning 1997-yil Xitoyga qaytarilib berilishidan burun Xitoy-Angliya o'rta qarornomasi qabul qilingan. Hong Kong kapital sistemasining davom etishi uchun Angliya tarafidan o'tirg'i qo'yilgan bir davlatda ikki xil tuzum qoidasi asosida Xitoyga qaytarilgan. Yevropa amaldorlari NATO'ning mudofaa sistemasini Rossiyaning boshqarilgan o'tir musaffirlik yadrolik raketalarini shirutalaydigan qilish uchun izlanayotganligi xabar qilindi. NATO'ning Eronga o'xshash rayon sirtidan kelgan tarafga qarshi mavjud mudofaa sistemasida qilmoqchi bo'lgan o'zgartirishning ittifoqni buzadiganligi va Rossiyaning g'azabini keltiradiganligi aytilmoqda. Pentagonning burunqi xodimi Jim Tovenset bu bizni ruslar bilan tuzatish imkoni bo'lmagan bir yo'lga olib kelishi mumkin dedi. Eronning poytaxti Tehrondan juma imomi Abaydullah Muahbi Kermani Isroilni yo'q qilish uchun uning atom stansiyalariga hujum qilish kifoya qiladi dedi. Kermani Eronning qo'yg'ilandirilgan uran ishlab chiqarishni o'stirdiganligini aytib, buning atom bombasi yasash uchun emasligi, Eronning bunda qurollarni ishlatishga qarshi ekanligi va atom bombasiga ehtiyojining yo'qligini ta'kidladi. Juma xutbasining oxirida Kermani yana Eronning 7 avgustdan boshlab qolgan miqdorda uran ishlab chiqarganligi va Amerika Paris dengizining qon dengiziga aylanishini xohlamasa, harbiy hujumni o'ylanmasligi kerak ekanligini aytdi. Rossiya Angliyaga qarashli Gibraltar avtonom oblastining Eronga oid neft kemasini tutilishiga qattiq norozi bo'ldi. Rossiya tashqi ishlar ministrligi e'lon qilgan yozuvchi bayonotda kemaning Eron va Suriyadagi vaziyatni og'irlashtirish uchun qasddan tutilganligi aytilgan. Bayonotda 4 avgust kuni Angliya dengiz armiyasining yordami bilan Panama davlat bayrog'i esilgan kemani tutqun qilgan hukumatni ayblaymiz deyilgan.